mani shogirdim desam ham bo'ladi. Voy, rostdan keldingiz. Şeyda biz U ovsinimnikida bittasi xo'rozi, tovuqi bizniki. Zamonaviy sovchilar deb qo'ydim. Sovchilikka borganlarimizni videoga olib, Samarqandcha sovchilik qanaqa bo'lishini ko'rsatib beryapman. Endi bugun nasib bo'lsa premyera. Samarqandning eng mashhur taomi qaysi? O'zimizni shu milliy va shu nima kesgan oshning. Kesgan osh bilan kesmagan osh qanday farqi bor? Qalin puli qancha berilishi kerak? Katta kelinimga beruvdim, $1200 beruvdim. Qanaqa gapiryapsan? Negativlar ham bo'ldi. Jo'gimisan, jo'gicha gapiryapsanmi deb. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, sizlar bilan Oybek Raimberdiyev. Sizlarni yangi videorolikda xonadonga tashrif ko'rsatuvimizda ko'rib turgandan bog'aytda xursandman. Bugun biz yana Samarqand shahridamiz. Shu bir ajoyib shaharlardan biri, O'zbekistonimizning bir ajoyib shaharlaridan biri Samarqand shahriga yetib keldik. Bugun biz mani shogirdim desam ham bo'ladi. Men какой-то момент ozgina bo'lsa ham nimadir bergan bir zo'r shogirdimiz, qisqa natijalar ichida yaxshi natijaga erishgan, daromadga ham va podpисчикка ham, obunachiga ham erishgan bir opamiz bor. Opamiz uylariga tashrif buyurdik. O'ylaymizki, sizlarga manzur keladi, chunki YouTube'da daromad qilishi ishonmaganlar bor, lekin opamiz o'zi daromad qilyaptilar. Oddiy misol, hozir hammasini sizlar bilan suhbat davomida uylariga kirganda albatta ko'rib borasizlar va guvohi bo'lasizlar, chunki bu narsa realni. Javob realni. Unda kiramiz, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimizmi? Voy, rostdan keldingiz. Şeyda biz. Yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Kiringizlar, kelingizlar, xush kelibsizlar. O'z tinchmi? Rahmat. Yaxshi yetib oldilaringizmi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? So'msizlar xola, so'msizlar charchamasdan. Rahmat, yaxshi. O'zlaringiz yaxshi keldingiz. Rahmat, o'zinglar tinchmi? Yuribsizlarmi? Charchamasdan. Rahmat. Kelingizlar. O'zlari charchamasdan. Rahmat, rahmat. O'zinglar yaxshimi? Uydagilar hamma yaxshimi? Hammalari yaxshi. O'zinglarda nima gaplar? Rahmat, yaxshi. Issiqlarda Yaxshi. kam bo'lmaylar. Qaynonam, buvijonim. Buvim bilan necha marta vlog qilganman. Ko'rganman, xolam, oshlarda ko'rdim. Osh qildimi deysiz? Ha, somsa qiluvdingiz, adashmasam, da. Shunga hozir ham xamir olishni ayollarimizga shunga chaqirgan edim. Buvijon kelib bitta video olaylik, xamir olishni, xamir yoyishni ko'rsatamiz deb chaqirgan edim. Ana siz ham kelib qoldingiz. Xush kelibsiz Samarqandga. Vaqt bo'ling, rahmat. O'zi Samarqandni juda yaxshi ko'raman. Juda ko'p kelamiz-da Samarqandga. Ish bilan yoki bo'lmasa ijod yuzasidan kelamiz. Opamiz bilan shu ijtimoiy tarmoqda shu ijodlarni ko'rib, haqiqatan juda ham bir qisqa natijada yaxshi anoga erishdingiz-da. Vaqtdan yaxshi natijaga erishdingiz, to'g'risi. Shunday. Bu ham bir omadda. Albatta, omad deysiz, lekin omad emas-da. Mehnat ham bor-da tagida. Ko'p mehnat bor. Qancha vaqt uxlamaysiz, to'g'risini ayting. Shunday. Odamning uyqusi просто tak ketadi. O'zimizni boshimizdan o'tgan shu. O'zi Xudo xolasa, bu yer qayerda joylashgan o'zi? Bu yer shu Samarqand shahrida nima Deska degan joyga mahallada-da, shaharga qaraladi. Bu shaharga qaraladi. Necha sotik uyinglar? Bilmadim, qaynonam bilan. 6 sotik bu yer. Ovsinim bilan turamizda. Ha, bu yerda ikkita oila. Ikkita oila. Zo'r-ku. Animi endi menimcha bilishim bo'yicha remont bo'lyapti. Endi nasib rekonstruksiya, xudo xolasa, bitgandan keyin chaqirsanglar, nasib bo'lsa. Nasibda. Bir ko'rsatsangiz, qayerda nimalar bor? Bir qiziq bo'lardi, to'g'risi. Bizning ishimiz xonadonga tashrif ko'rsatuvni asosiy maqsadi shu xonalarni ko'rsatib berish, uylarda nimalar bor. Chunki bloger, ijtimoiy tarmoqda siz ham o'zingizning auditoriyangizga egasiz. Endi ko'rsatadigan unaqa narsa yo'q. Hammasi shu yerda ko'rinib turibdi. Bitta xorozmi, tovuqmi? Tovuqimiz bor. Ikkita ekan.
U ovsinimnikida bittasi, xo'rozi, tovuqi bizniki. Bo'ldi. U tarafdan yana nima bor? U yer Kladovka orqasi, u ovsinimni territoriyasida. Qayerda endi? Mana bu taraf polni bizni territoriya. Уже mana bu eshikdan bu tomon polni ovsinimniki. Alohida faqat hovlimiz bitta, qo'yilgan. Eshik bittami? Ha, unda yaxshi. Bu yer sizga qarashli. Bu bizga qarashli. Bizniki hammasi uy ichigada, etajday qilingan. Lekin uyingizni ichini ko'rganman videolaringizda. Kameralar bor ekan. Xo'jayinim kamera sotadilar. Hozir zapis qilyaptimi? Video bloger, ijodkor, kamera sotadigan shu insonlarni uyida kamera bor. Lekin bizda yo'q. Bizda bormi? Bizda yo'q-da. Xo'p. Nechta xona bu yerda? Mana bu joyda. Bu yerda 1, 2, 3, 4. Ichkari kirsa bo'ladimi? Ha, yuring. Ketdik. Mana bu mushugimni olsangiz bo'ladi, parodisti, siamskiy pishak yo'q. Ismi nima buni? Misiya. Toshkentdan olib keltirilgan bu. Ya bare. Qo'rqitadi odam bu. Yo'q, ishlamaydi. Salom alaykum qilyapti, ko'rishyapti. Nimasi yaxshi ishlamaydi. Misiya. Tashlaydi o'zi. Sal. To'la. Xo'p, lekin uylar hech ishlamagan. Bu gilos. Tugadimi o'zi? Yo'q, sovuq urganiga Tushib ketdi. nima qilmaganda, pishmagan. Hosil bermagan, sovuq urdi-ku. Bo'ldi. Kiringlar. Bo'pti, sizlardan keyin kiramiz. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Kiravering. Qani? Ketdik. Ikkita joydan ham kirsa bo'ladi, bu yerdan. Bu yerdan ham bu yerdan. Ha. Ikkita kamera. Yana bitta bormi? Yo, ikkitami bittami shu bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Yaxshimiz, sohbatimiz, charchamasdan o'zi yaxshimi? Rahmat. Zo'r-ku oshxona. Ha, bu shu o'tgan yili oshxonalarni chiroyli qildik. Bitta duo bering bizga. Bitta duo bering. O'ting, Oybek. Maqsudjon. Men o'zim bitta duo bering. Men mashinaga o'tiraman. Bo'pti, mana shu yerga o'tiraman. Mana bu yerda. Bismillahirrahmanirrahim. Qarab yetti balo yetmasin, to'yxona murodxona bo'lsin, tinchlik, omonlik bersin, Xudodan zamonimiz tinch bo'lsin. Sizlarga berib ota-onalaringiz boshiga, bolalaringiz boshiga sog' salomat yuringlar, bedard bo'linglar, beg'am bo'linglar. Piri badavlat bo'lib, sog' salomat ishlaring hamisha bundan ham yaxshi bo'lib ketsin. Amin. Rahmat. O'zinglar yaxshimi? Charchamasdan issiqlarda. Shukr, asta-asta yurib berish. Shu desangiz, opamizni ijodlarini to'g'risi haqiqatda hurmat qilamiz. Bir juda ham bir ajoyib yo'nalish tanlaganlar, ovqat yo'nalishi bu o'zi aslida olganda hammaga ham emas bunaqa yo'nalishlar. O'zim ham ovqat tayyorlab video qilaman-da o'zim uyda hovlida ota-onam bilan. Shuning uchun pishirib o'tiramiz sabzavotga. Ona deb nima qiladi? Samarqandning eng mashhur taomi qaysi? Palov. Osh palov. Eng mashhur. Undan keyingi manti bo'ladi. Xamirda bo'ladi. Xamirli. Osho. Keskan osh bo'ladi. To'ylarga bizlarga keskan osh bo'ladi. Oshot deb aytadi, sizlarga keskan osh deb aytadi. Uning ichiga g'elak solinadi. Hammasini adini qilib solib juda chiroyli qilib suzib qo'yadi. O'tiringlar, men pishirib beraman. O'zimizning shu milliy, mana shu nima keskan oshni Maqsadlaringiz marhamat. Xo'p, qancha vaqtda tayyorlanadi u? Любой время. Uyga soatga. Necha soatda demoqchiman? 1 soatga. 1 soatda tayyorlasa bo'ladi. 1,5 soatga tayyorlanadi. Uy, ha. 3 soat, 4 soat. To'ylarga 3 soat. Qaynaydi-da. Mana bu ham shunaqa, bu ham nima chiqadi? Bizda xodim degan nima bor-da, mana bu ayollarimiz, Darsxonchi deb aytasizlar. Bizda ham shunaqa aytishadi. Bizlarga shu darsxonchi qilib pishiradi. Bizlarga men darsxonchi edim, men qo'limni qizimga berdim. Bu katta qizim, bu ikkinchi qizim. Bittasi Toshkentga o'tiradi. Samarqandning milliy taomlari o'zi o'sha oshmi? Osh. Milliy nimasi osh taomi bizlarga. Mehmon kelsa, birinchi osh pishiradilar. Palov. Darrov palov, testo
palon tayyorla deydilar. Keyin qolganlar asosda nima o'zlari nima qilganlarini pishirib beraveradilar. Qo'yadilar, deymi? Mehmon kelgandan keyin. To'yda mana qizni uzatsa yoki bo'lmasam bola uylansa osh beriladi. Ikki xil, keskan osh, keyin Kesgan osh bilan kesmagan osh qanday farqi bor? oshi ort deyiladi o'zi tojikcha, Samarqandda oshi ort deyiladi. Or degani un. Ha, unli mana bu lag'mon cho'ziladi-ku, xuddi lag'mondek ingichka qiladi. Urib nima qiladi-ku? Norin deyapsiz. Ha, yo'q, norin emas. Lag'mami? Ko'rsataymi tayyorini? Tayyorini ko'rsat. Tayyori ham magazinlarda hozir bor. Qo'lingiz bilan kesib, o'zingiz xamirni qilib, o'zingiz chiroyli qilib, qizimga solasiz. Mana bunaqa narsa. Pochasini pishiradi. Suyug'ini ichiga soladi. Hop, bu tayyor magazinlarda sotiladi. Endi tayyor chiqqan Xamirli. Bu vermishil-ku. Ha, osh ortda bizlarga. Osh. Qo'limizda nima boshqa xil bo'ladi. Bu nima? Boshida chiqqan. Bizlar ko'rga xamirni yasaymiz, xamirni qilgandan keyin ichiga tuxum qo'shamiz, yog' qo'shamiz, uning ichiga keyin yaxshi qattiqgina xamir qilamiz, dam beramiz. So'ngra zo'ra qilib, uncha zo'ra qilib keyin yasaymiz uni. Yasagandan keyin un sepib keyin bunaqa qilib uni mayda kesamiz. Kesmosh deydim uni. Ha. Lag'moni kesilgan ekan-da. Nomi lekin kesma. Mana bunday qilib Oshor deydi-da. Osh ort, un oshi shunaqa. O'rtasiz qo'l bilan. Keyin ingichka bo'lib qoladi. Keyin qozonga mayda shudasini solasiz. Mana u piyoz, go'sht, ilik solamiz to'yga. Ilik go'shtlarni solib, uni qaynatamiz. Keyin naxot solamiz ichiga, uni ichiga. Keyin u suvga qaynab yotadi. Ser yo'qgina tavat qilib solib, u 1 soat, 2 soat, 3 soat qaynashi mumkin. Keyin u g'elagi go'shtni olamiz, nima qilamiz? Kurubga qilamiz bu o'tirmani. Ha, g'elak. Tomoqcha qilib tayyorlaymiz. 200 ta, 250 ta, 300 gacha qilamiz. Odamga qaraymiz-da. So'ng uni bu yoqqa adayni qo'yib, boyda qozonga solamiz. Uni ham qarabindi xudoga kelayotgan vaqtga suzib 1 soatni qaynatamiz keyin boyda hamma ichini ko'tarib olamiz. Boydagi go'shtni ham, suyakni ham adayni olamiz. Boydagi kurub nimasini ham olib, bu yoqqa adayni qo'yib, keyin suviga boydagi nimani solamiz? Kesgan oshni solamiz. Keyin bundan suzilib, bilkaman, keyin yana qoshiq bilan ichiga go'sht, nima qildilar? Keyin naxot, bir qoshiq ozgina yog'idan zelin, chakka surtib ekspres qilib ko'rsatamiz. Kanalimda bor shu buvim bilan birga qilganmiz shuni. Ko'rsatib qo'y. Shunaqa qilamiz. 200 ta odam bo'ladi, 300 ta odam bo'ladi misol. Hammasiga yetkazamiz. Yetkazasizlarmi? Shuncha odam. Qana u? 500 to'y bo'lmaydi. Qazonga qilamiz biz. Shunaqa xodimlarni chaqirishadi-da. Shuni berishadi, keyin oshini berishadi. Menga to'ycha gapirib ko'ringchi, men tushunaman. Men uni tushundim sizni lekin. Tojikmisiz? Yo, bir gapirib ko'ringchi, men tojik emasman. Ha. Tojikga gapzani kim bifaman. Qani ha. Bo'cha o'sha yerda badikadan sonra palava mekashan, apishli kaboba mekashan, apishli kabob, sonra palava mekashan. Hozir shashlikdan keyin, kabobdan keyin anuni tuzatiladi deyapsiz. Palavni suzamiz. Ha, palov suzasiz. Hozir men tojikcha gaplaysan, ha? Shu mefhamidmi? Bilmayman. Ha, tojikmi? Ammo mohoya sheva boshqacha bo'ladi. Ne, men dina dadeton ki bieton ba surprizka de. Dadeton bieton tojiki gabzadan polni famidam lekin. Medorov gapini ham. Gapzani shuni Ino Namanganimi shuma? Mo Namangan as Chust, ammo Chust shahar hamish tojik. Samarqandning почти 80% tojiko. Shaharda. Shahar. Ha, shaharda bilaman. Agar o'zbekcha gapirishsa, endi men bilaman-da, men boshimdan o'tgan bozorga kirib, adashib o'zbekcha gapirsa, g'alati qarashadi. Men buni bilaman. Samarqandda bor. Hamma bozorchilar tojik. Ha, Bozorda hamma tojiklar savdo qilishadi. Shu uchun ham uje hamma biladi, bozorga borsa inchampul, faqat shu. Inchampul desa arzonlashtirib beradi. Ha. Shunaqa. Agar o'zbekcha aytsangiz qimmat, o'zi boshqa joydan ekan. Shunaqada, chunki avtomobilga nimadir olishga bordik, o'zbekcha gapirsak boshlandi, boshqacha. Keyin tojikcha gapirishni boshladik. Shu mazgijo deb boshladi lekin. Men Samarqand desangiz agar arzon beradi. Men Samarqand shevishon degan xilda. Samarqandda maydon Maydon. Ammo joy qilishi shevish asta. Shunga xas, jo'ra, men
raftim, shu sizlarni shevelada, bizda braftim, Shu ham bir oshna, omdorim. keldim, omdim, shunaqa chiqadi. Bizlarga bunday emas. Mon ayni jeni barapsi. Yo ayni biyen barapsi. Rafta ishtavi biyen. Ne sali yaqti chizosh farq mukunatu. Ha. Tushunib mumkin kapashor, qo'lni tushunib mumkin to'g'ri. Men Dushanbega borganimga вообще tojiklar чисто tojik-ku, lekin shunga ham 50 ga 50 tushundimda. Va aytdim, boshlarim og'rib ketdi dedimda, o'z ato tojik bo'lib, чисто tojikchani tushunmadimda. Bizdan sheva boshqacha bo'lib ketgan. Qachon bo'ldingiz? Necha yil bo'ldi? 4 yil bo'lganda. 3 yil bo'ldi. 3 yil, 4 yil. 3 yilda, ha. Yo, 4 yil bo'lgan emas. Kelganigami? Dushanbe barafdimku. Apasi bilan bagajga tiqib. Apasini ham bagajga tiqib. Mana shu onam bizga aytdilarki, buvim Dushanbega borasizlarmi? Ha, boramiz. Komfortli mashinalarda zo'r, biz ishondik rahmatli opam bilan. Keyin Captiva'ni orqasida bagajchasi bo'ladi-ku. Endi men o'sha payt semiz edim. Opam hay ozg'ingina. Keyin davay deyaptilar. Ketamiz. Endi borsak to'lagan. Majbur Dushanbeni ko'rib kelayotganimiz deb, opam hay yaxshi ozg'ingina, yaxshi borib kelgan. Men anchagina qiynalganman-da, endi katta narsa bo'lgan. Bu motivatsiya bo'lgani men ko'rganim ozgan ekanlar-da. Bu вообще zo'r rekord darajada ozgan ekan. Bitta yozga bizlar 3 marta Dushanbega borib keldik. 5 kishi, 4 kishi borardik, aylanib kelardik. Uzoq emas-ku, Tojikiston mana yerda, chegara. To'g'ri tepas bilan nima olib ketardi. Ana endi hozir mana shu 5 yildan beri men qishloq tashkilotchisiman. Mahalla nimasi, xodimlikdan nima pensiyaga chiqdim endi o'zim. Mahallaga mana shu yoz kelaversa, mana endi odamlarni jamlayman men. Masalan, mana hozir endi bizlar nimaga bormoqchi? Bashir degan joyga, Kampir Bashir degan qarshi tomonga ziyoratga olib chiqaman. Undan keyin havo issiq bo'lsa, Haydarko'lga olib ketaman. Undan keyin Buxoroga olib ketdim. Mana shu hozir ikkita joyga olib ketdim. Xudo xolisa endi Bashirga olib ketsam 3 ta joyga bo'ladi. Ana shunday qilib, to sentyabrgacha men mahallaga borib, bitta pul terib, masalan 130 mingmi, 120 mingmi, 100 mingmi aytib olib yozib, hammasini bittasi chisloni bitta qilamiz, soatini bitta qilamiz, chiqib ketadi. Turizm sohasini rivojlantirayotgan ekansiz-da. Hozirgi zamonaviy tur agentство deyiladi. Shu tur agentstvani endi shunaqa bo'ldim. Endi mana bu katta turistik avtobusda keladi. Bizlarga borib o'tirgandan keyin bayramlarga bizlarga keyin Pacholiklar beradi, rahmatnoma beradi, bironta nima beradi, tifal beradi, işte bir narsa aldaydi berib. Shukr qilamanki, Alloh shu kunga yetkazganiga. Yetganlar bor, yetmaganlar bor. Men xizmatlar qildim, Xudoga shukr. Ham 3 ismet ishlar edim, ham mahallaga ishlar edim. Endi Xudo menga mana shuni mana odamlarni yoqqa yurishga, menga nasib qildi, shunisiga ham shukr. Hammalaringiz Alloh shu kunlarga yetkazsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Faqat ziyoratga nima qilib yuringlar. Alloh akbar. Bitta savolim. Orqangizdan ham yuribsiz endi. Opamizni YouTube'ga chiqqan birinchi roliklarni ko'rdingizmi? Videolarni ko'rganmisiz? Ha. Qanaqa fikringiz bo'lgan? Fikringiz qanaqa bo'lgan? Faqat to'g'risini ayting. Chiqadi, nima Oshkanda. Yakın osh puxtaysa dided migufse. Ama çi guftu dedi şmo fikra. Fikrato, ha, chi gufti? Bekor kadimi nagz brom. Bekor kadimi. keldim, menga ko'rsatdi, olib keladi mana bular mo'shin bilan. So'ng aytdi, "Ona, qarang, men qanday qo'lim yopishibdi" dedi. Endi bizlarga barmi maydaliklarni o'rgatamiz-ku. Qiz bola 16-15 ga kirsa, o'sha ovqat qilishni beramiz. Juda chiroyli bo'lgan edi ovqatni. Men aytdim, "Onang xodimda" dedim. Shu qaynonam xodim, onam xodim dedim. Qo'ling ketibdi dedim. Yaxshi dedim, shirin ekan qo'ling dedim. Yedik, juda chiroyli bo'ldi. Omadingni bersin dedim. Alloh seni shu kunlarga yetkazsin dedim. Duo qilib o'tirib ketdik oqshomgacha. So'ng nimasiga samosaga keldik, samosa qildik. Shu keskin osh qildik. Diğer qolganlarni asosda qilamizda. Bizlarda esdalik bularga. Albatta, Lekin uydagilarim qarshi bo'lmagan blogerlik bo'lishimga. Chunki oilamni olaman-ku, bolalarim, farzandlarim, mana qaynonam bilan birga ovqat pishiramiz, buvim bilan birga pishiramiz. Keyin xo'jayinim ham xo'jayinimga ham tushuntirganman-da, что baribir
ko'chaga chiqib ishlamayapman, uyda nima pishirganimni videoga olyapman deb, lekin poddershkalari tufayli ham shuncha bo'ldim deb o'ylayman-da. To'g'ri. Ayo, hozir mana shu kunga to'g'risi o'ta qiyin-da yechib kelish, lekin siz juda tez daraja ko'targan. Juda tez ko'tarilgan. Haqiqatda tez ko'tarilgan. Lekin shunga shayvam ham nima bo'ldi? Tortdi, odamlarni jalb qildi-da. O'zbekchani qanaqa gapiryapsan, negativlar ham bo'ldi. Jo'gimisan, jo'gicha gapiryapsanmi deb. Lekin ancha o'rgandim o'zbekcha gapirib nima qilishni. Endi yana kitob o'qiyapman. Hamma kitob o'qi deb maslahat berdi. Yo'q. Kitob o'qiyapman. Kitob o'qisangiz bo'ladi, lekin mana bu shevada gaplashardim. O'zidan o'zi yo'qolib ketdi. Ha, endi lekin hozir ancha yaxshi bo'lgan. Endi biz oilada, bozorlarda hamma tojikcha-ku. Tojikcha gapirib, shu nima shevam bor-da, aksentim bor o'zbekcha gapirsam agar. Agar siz hozir aksent yo'qotsangiz, sizni butun O'zbekiston o'zbeklar ko'radi. Agar aksentingizni yo'qotmasangiz, samarqandliklar ko'radi. Shunaqa. To'g'risi, shunaqa o'zi. Sof o'zbek tilida gapirsa, O'zbekistonliklar ko'radi. Shunaqa. Endi maqsadlar qanaqa opajon? Kelajakda. Endi biz O'zbekiston tanishini xohlayman, rostini aytsam. Necha ming obunachi yig'ish mana shu yil oxirigacha? 100 mingta. 100 mingta qilib kumush knopkani olish. Nasib etsa. Mana biz yordam berishimiz mumkin shu tarafda. O'rtoqlar, mana bizni ko'rib turgan, bizni juda ko'p odam kuzatadi, ko'radi. Opamiz kanalini qo'yib qo'yaman. Описаниеga va kommentariy qo'yib qo'yaman. Поддержка qilsanglar, yana balki men aytayotgan videolarni qilarlar yana. Chunki aytdim, o'sha ijodingizni qilganingiz yaxshi edi deb. Qarang, har bitta zo'r ketgan videolar, zo'r prosmotr olgan. Ozish sirlari hech kim ko'rsatmaydi, lekin bular opam ko'rsatgandi. Bu hamma narsani chestni qo'yadi. Chestni, aldash yo'q bunga. O'shanisi yaxshi-da. Hamma narsasi tuppa-to'g'ri. Bir kishini aldab, bir kishini nima emas. Endi men ham bilyapman-da, obunachilarim nima xohlashini, rostini aytsam, to o'sha yo'nalishga kirib olgancha tushunmaysiz-ku odamlarga nima yoqadi, nima yoqmaydi. Hozir lekin meni ko'pincha ayollar kuzatadi-ku, oilangizni hozir shunaqa narsalarga qiziqishyapti. Uyingizni, farzand tarbiyasi, shu kelinlarni qiladigan ishi bilan ko'proq qiziqyapti. Shu narsalarni nima qilib, keyin hozir proyekt ishlayapman. Nima? Zamonaviy sovchilar deb qo'ydim. Sovchilikka borganlarimizni videoga olib, Samarqandcha sovchilik qanaqa bo'lishini ko'rsatib beryapman. Seriozmi? Yangi kanal ochgansiz? Odamni Yo'q, ochganim yo'q, shu kanalimning ichiga. Ko'rsatdingizmi? Endi bugun nasib bo'lsa premyera. Hozir sovchilikka borgan Polni videoga oldim. Nimani gapirishgan, nima yeyishgan, nima Yo'q, qo'yishgan. to'xtang. Ular qarshilik qilishmadi. Yo'q. Yo'q-da, endi o'zgarida o'zimizniki. Kelin ham o'zimizniki. Qarindoshimiz. Mana masalan, meni qizim bu. Meni qizimni apamga kelinlikka berganman. Xolamga kelin bo'ldi. Xolasiga kelin bo'lgan meni qizim. Shuning uchun mana baxtli yashab yuribdi-da. Tushunamiz bir-birimizni bizlar. Kelinimiz ham men kelin qilayotgan qizcha, buni ukasi uylanayotgan qizcha, tog'asini qizchasini o'lyapti. Ukamni qizini kelin qilyapman men. Men begonaga berishni ham xohlamayman, begonadan olishni ham xohlamayman. Shunaqa odatim bor. Endi bizlarga shunaqa. endi ukam kichi nima bo'ldi? Ukam aytdi, ha, qiladigan ishingiz yo'qmi, opa deyapti-da. Endi sovchilikka organizmi ham olasizmi? Sen jim o'tir dedim. Kelinni olmasam, seni olmasam bo'ldi-da, ayollarni olyapman. Da. Keyin shunaqa qilib mayli dedi. Kelinni olmasalaring bo'ldi, mayli. Shunaqa. Shunda. Tog'asini bunga ham tog'a bo'ladi endi. Tog'asini qizini kelin qilyapman men. Shuning uchun sovchilarni bemalol kirib To'ygacha qanaqa maraka bo'ladi, nima bo'ladi, hammasini ko'rsataman. Zo'r-ku. Chunki ayollar qiziqadi-da shunaqa narsalarga ham. Olovdan aylantirganlarini oladi. Qanaqa sovg'a qo'yadi, nimalar oladi. O'zimizning Bu вообще yangilik. Menimcha bundan keyin opamizni bir 100 ming bilan tabriklasak. Mana ota ko'rgan, ona ko'rgan deb bizlar turmushga beramizda. Mana qizni yo birota o'g'ilga bersak agar so'raymiz. Ota ko'rgan, ona ko'rgan. Ona odamni qanaqa, ularning xarakteri qanaqa, qanday o'tgan bundan oldin shuncha so'roqlar beramiz bizlar. Shuncha begonaga bermaymiz, o'zimizniki. Bir tarafdan yaxshi ekanda. Shak o'zimizniki. Shak devor tushsa ichkariga tushsin-da, tashqariga tushmasin. Chunki qizimni ham men
Opamga kelinlikka berganman. Ana ikkita Поддержка zo'rda, shuning uchun. Bittasini Toshkentga berganman, begonaga bergan. Ya endi u ham qo'shnimiz edi. Bilib nima qilib berdi. Bitta devor qo'shni keldik. Toshkentga yashaydi. Endi yaxshi qiz, jiyanim, qo'ldan ketmasin dedim-da. Lekin Shu bahonada Samarqandning urf-odatlarini ham men yoritib beraman-da. zo'r lekin. Dahshata, men hayron qoldim Qiz ham hozir. chiroyli, ham odobli, ham aqlli. Nimaga birovga berishim kerak? Sochlari ishga ketgan. Sochlari uzun, chiroyli qizcha nimaga birovga berishim kerak? O'zim kelin qilaman-ku. O'zim baxtli qila olaman. Uni birovga bergancha. To'g'ri. Kelishib, shu maslahatlashib, hay qilishdik. Bittasini qo'shnim kelin qildi, xudomiz. Qarshi xudo bo'ldik. Men ma'qul ko'rdi, qizim nevaram o'sha apasini, O'sha buni so'radi. Men bilan boxga. Gamshda, gam. Shunaqa birinchi qism, ikkinchi qism. Birinchi borganimiz birinchi qism, necha marta sovchilik bugun qo'yaman nasib. Xo'p, o'sha videoni bo'lmasam silkasini qo'yib qo'yay. Tayyor qilib qo'yganman montajlar qilib. Unda o'sha videoni silkasini qo'yib qo'yaman, ko'ringlar. Men o'zim qiziqib ketyapman. Endi bir oydan keyin nasib bo'lsa, qizchamizni tug'ilgan kuniga endi men uni hay osh bo'ladi. U qanday desam endi sizga? Nonishkanon deydi bizlarga. Fotiha to'yi. Yo, Fotihadan oldin. Fotihadan oldin shirin xo'ra bo'ladi. Unga men Ana shu narsalarni bilasizlar-da. narsa etib to'qishim kerak. Zaynat qilishlar. Zaynat qilib qo'yaman endi men. Bironta restoranga. Uni ham hali oladi. Endi u 3-qismi bo'ladi. Tillo narsa etishim kerak men unga, podarkaga. Bir ikkita narsalar bilan, tort, gullar, sovg'alar bilan olib borib ziyofat qiladi ular. Men ularga tillo narsa to'qib kelishim kerak. U meni kelinim, tamom. Endi unga hech kim sovchilikka ham kelmaydi. Hech kim gaplashmaydi ham. U endi meni kelinim hisobiga yuradi. Men tushirganimcha. Ana shu. Shunaqa Samarqandcha urf-odatlar. Keyin yana xudanchi yana bu. To'ygacha ikir-chikiri ko'p. Samisa Elin bor, tushirgancha nikosi bor, chilla gurizoni bor buni, yana chilla gurizoni ham bor. Xarajati birga. Qalin puli qancha berilishi kerak? Bizlarga qalin puli yo'q. Yo'qmi? Yo'q, bizlarga qalin puli yo'q. Kuyov tarafdan pul berilmaydi. Yo'q. Sovg'a, salom hamma narsasini etib tashlaysiz, lekin qalin puli yo'q. Yo'q, abi. Yo'q. Mahrmi? Mahrchi mahr. Mahr nima? Mana nikoh o'qilganda tilla beriladi misol uchun. Mahr amson domodarimdek turib Uni kuyov bola O'zi o'qigan. nikoh kechasi beradi. nikoh kechasi domlo so'raydi-ku. O'sha. O'sha payt beradi. Agar o'sha Necha gramm edi? farqi yo'q. Qanchadir deydi, esimda yo'q, lekin katta o'g'limga ham aytdim. Agar o'sha bir kissasiga bo'lmasa, lekin o'sha o'lganicha berish kerak edi. Ha, va'da beradi-da. O beraman deb va'da berar ekan. Bu qarzdek, bo'yniga qarzdek bo'ladi. Tillo biron nima olib berish kerak-da. Shunaqa deb uni mullo so'raydi lekin. O endi kuyovni himmatiga qarasa kerak. Menimcha shunday deyman. Lekin qanchadir degan edi, esimda yo'q. Shunga Lekin qanchadir degan edi, esimda yo'q. Hozir bilarchi beribdilar. Bilarchi telefon beribdilar. Ko'rpasiga qarab oyoq uzatadi-da. shunaqa. Endi bizda mahrga tilla beriladi-da, 15 gramm. 12, 15. Bizlarga ham shu endi. Mullo aytadi o'zi qanchaligini. Katta kelinim. Bizda lekin u pul beriladi. Kelin. Bizga ham beriladi-ku, guruch, yo'q. Pul bermaydi. Ha, beradi. Ha, Kelin o'g'limning esini bersa kerak. beriladi. Go'shtini, yog'ini, guruchini. Yo'q, to'g'ri. Polinikova Mitiyeva. Katta kelinimga beruvdim. $1200 beruvdim. Beruvdim. Nikon ustiga beradi. Esimda yo'q. Go'sht To'ydan oldin bergandan keyin beradi. guruch berasiz, yog' berasiz, go'sht berasiz, yana pul berasiz. Shu qalin puli bo'lsa kerak, uni bilmadim. Ha, shu ha. Prosta esimdan chiqib qolyapti-da mana. Ali Samarqandda keyin anaqa urf-odatlar halam yo'qolmaganmi? Yo'q. Eskidan ko'p kelgan narsa urf-odatlar. Ana misol uchun to'yxonada to'y bo'ldi. Kelinni olib kelindi, kuyov uyiga. Biron marta aylanadimi? Alovda. Olovga. Kimdir olov girdiga aylantiradi 3 marta. Hozir ko'p aylantirmayaptilar. Mana bu Endi diniy narsalar kirib kelyapti-da. 3 marta aylantirib, bexalpa deymiz, otinoy deysizlar. Hazoralik deb 3 marta aylantirib, kelin uyga ichkari olib. Lekin Pichoq berilmaydimi?
Pichoq berilmaydi. Yo'q, yo'q. Bizda pichoq beriladi. Yo'q, hech narsa berilmaydi. Yo'q, bizda yo'q qoldi lekin. Pichoq beriladi. Chali ham bor. Bor. Yo'q, yashirib nima qilaman? Aynan turadida, kuyov to'ri keyin ko'tarib o'qib. Keyin bizga unaqa janozalarga ham maraqa juda ham ko'p. Mana birov o'ladi-ku, 40 kun payshanba, yakshanba kuni uyga mehmon keladi, 40 gacha, 40 kun. Keyin 20 qilinadi, 20si chiqdi, o'likni. 20, 40, 40 52 chiqdi, bor. yili chiqdi. Yo'q, 7 7 emas, 1 bizaga 1 yil. Keyin ko'k ko'ylak kiyiladi, azali narsa kiyiladi. juda ham qiyin lekin. Mana bu nimaniki bir kishi qazo qilsa, juda ham marakalarimiz qiyin. Lekin hozir уже mahallalar, komitetlar qarshi bo'lyapti. 3 kun. Ya 3 kun bo'lgan bilan baribir payshanba, yakshanba 20 gacha keladi odamlar. Keladi. 20 gacha ovqat qilib, dasturxon to'shab kutishingiz shart. 20dan keyin o'sha odamlar keyin to'xtashni boshlaydi. Ungacha keladi. To'y endi qachon? Xola, ayting, biz kelamiz, xizmatga kelamiz. To'y ayting. Qaysi chestaga? Endi qizchamiz hali yosh, 16 yoshda. 18 ga kirsa, 2 yilda 2 yil nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, taklif qilsalar albatta kelamiz. Ha. Chunki hali yoshda, 16 yoshda. Prosta uni klienti ko'p chiqyapti-da, chiroyli, bamani bo'lgani uchun klient ko'p chiqib, qo'ldan ketmasin deb men o'rtaga kirib zayni qilib qo'yibman-da. 18 ga kirsa, nasib bo'lsa, keyin to'y qilamiz. yili chaqiradi-da. Xudo xolasa. Endi u zaksga o'tayotgan vaqti kelsa, ungacha qizchani azob berib nima qilaman? Chunki hali o'g'lim ham yosh, 20 yosh hali o'g'lim. Ha. Shuning uchun biroz kattaroq bo'lsa, lekin yaxshi. Dedik-da. O'zlarini jiyanlari, qarindosh urug'larni endi o'zingiz ko'zingizni ostida katta bo'lgan, bilasiz. Shuning uchun qo'ldan boy bermaysiz. Aka-uka mehribon. Glавное bizlar uka bilan yaxshi-da. Urushmaymiz, janjal qilmaymiz. Tushunamiz, shuning uchun berishadi. Tushunamiz, shuning uchun beramiz. Urush qo'rqmasa bermaymiz. Urush qo'rqmasa hech kim Shu bermaydi. o'zingizni singlingiz bo'lsa urush qo'rqmasa bermaymiz. Bitta azob beradi deymiz. Yaxshi bo'lgan, yaxshi joyda hech kim nima qilmaydi, darab beradi. Albatta. Chunki o'z kelin bilan qaynona, qayerga borsangiz kelin qaynona nimasida problemasi. Televizorni ham ko'rsangiz kelin qaynona. Ko'chaga yursangiz ham kelin qaynona. Shuning uchun bular ham qo'rqib, har xil odam bor deb. Hozir lekin shunaqa bilmadim nimaga uni. Men ham shunga hayron qolaman-da. Kinolar ham shunaqa bo'lib ketyapti, axborot ham shunaqa. Kelin qaynona. Kinoga bechora bola qolibdi. Yo kelin yomon, yo qaynona yomon-da. Mana sizlarni turli qo'l urishganlar xolanglar biron. Qanday mana o'shani bir mana balangga ham qaraydi, ishon qilibsizlar, salom qilyapsiz. Tushunamizda. Tushunasizlar, bir bolalarga kelin qaynona tushunasizlar sizlar. Agar begona bo'lsa tushunish qiyin bo'ladi. Albatta. O'zinikida xolasi. Endi meditsinaga mumkin emas deydi, endi biz biroz quloq solmaymizda. Bekorga. Endi meditsinaga nima qilsa qarindosh to'g'ri kelmaydi. Yo'q, mana bu urug' suradi. Agar urug'ga shu bir kasal bo'lsa, o'shani kerakli bironta bolasiga o'tadi. Qanasi? Ikkita lo'xtakchaday qizi bor mana. Kimdan kim? Kulaku. Shuning uchun kela qilganga bizlardan aytadi-ku, televizorga 7 avlodini so'ra. Keyin qilasanmi? Qiz berasanmi? 7 avlodi onasi kim, Choy qo'yay. balasi kim, balasi qanaqa, qizi qanaqa, nevarasi, evarasi qanaqa. Shuning uchun bizlarga endi yoshlar bilmaydi, so'rab beraveradi. Albatta. Bizlar yoshlar hay-haylab turamizda, u kim u? Kattalar bo'lmasa endi biz hech nima qila olmaymiz. Kela fason bo'lganini ko'radi, ey, turibdi, fason bo'y deydi. Avli nimasi qayerda bilasiz? Mana men rozviya ketadi. Xudo ko'rsatmasin. Zo'r ekan. U Samarqandda uylansak ham bo'laverar ekan. To'g'risi. Ha? Ino tashlab oldi, choy qo'ymay tashlab oldi. Haya, sol Samarqandga. Yiqitib berishi. Shu qiz defitsitdan o'zi. Qiz defitsit. Jiyanim bor, uylanaman deb yuribdi. Xolam bermaydi, siz nima deyapsiz chusga? Men qizim yo'q-da. Xola. Qizim bo'lsa beraydim. Xolam yo'q, xola ichinglarchi. Nima ishondim? Ber ichmaydi, ichingga ichdi. Bo'yni ichdi. Oling ichi, ularga ber. Bizga mumkin emas. Qizim yo'q-da, qizim bo'lsa beraydim. Men bunday chiroyli yigitga qiz bermay kimga beraman? Men aytgan edim.
Bitta katta qizim vafot etgan. Bitta shu qizim bor. Shu katta qizim 1,5 yil bo'ldi. Nechta o'g'lingiz bor? Nechta o'g'lingiz? Mani ikkita qizim, ikkita o'g'lim bor edi. Hozir bitta katta qizim ketdi endi. Xabarim bor adashmasam. Ikkita nevaram bor. U ham endi meni farzandim. Endi o'zi 3 ta o'g'lim va 2 ta qizim bor hisobga bo'lyapti-da. 2 ta o'sha nevarachalarim, egiz nevarachalarim men bilan meni balachalarim ular 8 yoshar. Ularni endi katta qilishim kerak, joy-joy qilishim kerak, o'qitishim kerak. Ana shu. U shunaqa o'zbeklarda qo'pol bo'lsa ham qariguncha uy qiladi, joy qiladi, hammasini joy-joy qilib, to'yini qilib, hashamini qilib, endi davolaman deganda nevara ketib qoladi. Shunaqada. Endi bu o'zimizda ham Dunyo shunaqa. Shu dunyo shunaqa. Ilojimiz yo'q. Qilmasak bo'lmaydi. Kim qilib beradi? Nevaram bor. To'g'ri, to'g'ri. Shu bizlar qilmasak agar bitta tog'asi, men bu bo'lsa qilmasak hech kim qilib bermaydi. To'g'ri. Ular ham o'zi bilan o'zi bo'lish kerak, katta bo'lib, yo'lini topish kerak. O'zimiz podдержка qilmasak, ular erta yo'lini yo'qotishi mumkin. Albatta. Hozir qayerda ishlagansiz o'zi? Voy, men hech qayerga ishlamaganman, ukajon. Hech qayerga ishlamaganman. Dashkolni bitirganman. Shu bilan erga tekkanman, xo'jayinim hech qayerga meni ishlatgan qo'ymagan. Shu bolalar bilan faqat uyda ishlaganman. bizni o'qitganlar. Siz o'qigansiz? Med college, Medin institut. Siz vrachsiz-a? Yo, oliy hamshiralikka 3 yil o'qiganman. Starshi medsestra bo'lib yoki domlo bo'lib ishlasam bo'ladi. Hozir ishga kiryapman. Med kollejga. U ham shu sohani bitirgan. Med kollej, 3 yil Medin institut. Ikkita apasi ham bu ham. Uzr. Endi domlo bo'laman nasib. Diplomni oliy ma'lumot. U katta qizim ham shunaqa edi. Ikkita o'g'lim tadbirkor. Ular o'qigani yo'q. O'qimasinlar, nima qiladi? Biz ham tadbirkor, biz ham o'qimaganmiz. O'qimasinlar. Qizini bermaydi, blogerga bermaydi, mana qaranglar. Bloger $5000 pul topyapti, yaxshi daromadda. Ana yerda borib domlaga beryapti 2 millionga. 1,5 million. 1,5 million oylik oladi. Mana $5000. Buni qo'lida 20 ta domla ishlayapti, lekin mana unga beryapti. Odamlar karta beradilar. Diplom bo'lsa. Urishib bering, ular qani ko'ringlar, biz ko'ramiz. Mana ikkita diplomim bor, bloger bo'lyapman-ku. Mana, men bloger. Men o'rgataman, lekin shogirdlarim bor. O'zi ustozim sizda, shu siz menga katta podдержка berdingiz-da. Mana shu bola introyuzni tayyorlab bermayapti. Tayyorlab qo'ygan, tashlab bermagan. Biz yurib safarda mana shu bola. Yo, mayli, nima? Bilaman, siz qilib berasiz. O'zim necha marta nima mana shu yo'q qilib qo'ygan. Mana shu bola. O'zi uyalib keldim men oldingizga. Qachondan beri qila olmayman. Birinchi marta oldi berdi qilmayapsiz-ku, ko'p narsalarni yasab bergansiz. Mana. Ular xavf ehtiyoj berishadi. Xudo xolasa. Xudo xohlasa. Endi bizga fotoga bering, duo bering. Biz boraylik. Men opamiz bilan ham ko'rishdik, ko'rdik, suhbatlashdik. Men ko'p narsani bildim. Urf-odatlar haqida, to'ylar haqida. Chunki o'zi aslida shu urf-odatlar qiziqda, anaqa qiziqda. Bularni yangi mana boshlayotgan ijod yo'nalishlari bor ekan. Unga omad tilaymiz. Rahmat. O'sib ketsin, biz xursand bo'lamiz. Rahmat. Bitta duo bering. Boraylik. Mana ichlik yo'q. Kelgusi safar, Xudo xolasa, boshqa safar albatta kelamiz. Ha, to'ylarda Xudo xolasa. Tanishib xotir jamiyatin jamiyat sog' omadan salomat yo'lda qashomana sog' salomat kishish ko'rishim. Rahashon bexatar shu. Ana, tigramni nagurna. Amin. Rahmat, hurmat qilib kelganingizga.